Assalomu alaykum. Baka. Mana o'rtog'imiz mana bu yerga kelib cho'kib ketgan. Mana shu yerda daraxt oldida ko'ringan kallasi juda qaytib ko'rinmagan ekan. Kattaligi u tushgan joy mana bu chunda uzoqlikda. Eng tomon oldiga yindagi cho'kib ketgan ko'rinmagan ekan. Samarqand viloyatida mana shu yerda bir akamiz O'zbekiston fuqarosi tushib ketgan va qaytib chiqmagan holat yuzasidan qidiruv ishlari olib borilmoqda. Oradan 20 kun muddat o'tgan bo'lsa ham hali hamon topilgani yo'q. Bugun 2023-yil 28-fevral. Aziz vatandoshlar, videorolikka bir dona like tugmasini erinmasdan bosib qo'ying, zeroki mana shu videorolik mutasaddi xodimlarga yetib borsin.